Yo salom dahshat kanalini videolarini kutadigan o'zimizdan dahshat obunachilarimiz. Bugun har doimgidek sizlarga UFC ning eng so'nggi va oxirgi xabarlarini yig'dim. Ha, bu videoda Conor McGregor haqida ham video bo'ladi. Buni sizlar pastda kommentariyada ko'p so'radinglar. Mayli, kelinglar menyuga o'tamiz. Habib Nurmagomedov va Tony jangi umuman bo'lmasligi. Israel Adesanya va Jon Jones jangiga Michael Bisping bildirgan fikri va albatta Conor McGregor va Islom dinini qabul qilgan xonanda o'rtasida ishkal. Mana ko'rib turibsizlar do'stlar, eng so'nggi va har doimgidek klassika bo'yicha oxirgi xabarlarni sizlarga yig'dim. Video tarqalishi uchun va dahshat kanalini rivoji uchun bitta dahshat like bosib yuborgan bo'lsangiz, men boshladim. O'rta vazndagi UFC ning sobiq chempioni Michael Bisping ikki chempion o'rtasida, ya'ni yarim og'ir va o'rta vazndagi Jon Jones va Israel Adesanya jangi haqida o'zini fikrini gapirib o'tdi. Israel Jon Jones haqida har xil keraksiz gaplarni aytayotganini ko'rsam kulgim keladi. Bu juda ham kulgili. Ertalab o'zimni nonushtamiga bu narsaga qarab kulaman. Mani fikrimcha Israel stoykada ham barbada ham bitta tekislikda ketadi deb o'ylayman va uning Jon Jones bilan jangida imkoniyatlar teng bo'ladi va Israelda manimcha ustunlik ham bo'ladi. Jon oxirgi janglarda biz u ancha qarib qolganini ko'rdik. U buyuk odam emas. Uni ham yutsa, mag'lub qilsa bo'ladi. Menga ishoninglar. Kim bo'lishidan qat'iy nazar uni mag'lub qilsa bo'ladi. Jonsni hozirda tanqid qilmoqchi emasman, lekin uni oxirgi jangda Reis uni mag'lub qildi deb o'ylayman. O'tgan jangida ham teng imkoniyatlar bo'lgandi. Eslatib o'taman do'stlar, Israel Adesanyaning keyingi raqibi Paulo Costa bo'ladi va u o'zini lapada ishlayotgan videosini ijtimoiy tarmoqqa joyladi. Albatta do'stlar, bunaqa baquvvat jangchini Israel yutadimi va o'zini o'rta vazndagi kambarni himoya qila oladimi? Hammalarning fikrlarini pastda o'qiyman. UFC'ning ikki vazn bo'yicha sobiq chempioni Conor McGregorda Irland xonandasi Shine bilan ozgincha kelishmovchilik bo'lib qoldi. Eslatib o'taman do'stlar, bu xonanda yaqinda Islom dinini qabul qildi. Aynan uni ovozini biz Conor McGregor jangga chiqayotganda eshitamiz. Hammasi Conor McGregor Twitter'da Irlandiyaga immigrantlarni olib kirmaslik to'g'risida yozgan postdan boshladi. Shine bo'lsa bunga tanqid bilan qaradi va Conor McGregor rasizmda ayibladi. Va bundan oldin ham Conor boshqa millatlarga va dinlarga noto'g'ri bo'lgan munosabatni eslatdi. Conor McGregor bo'lsa buni qaltis vaziyatda faqat tibbiy qurilmalar va tibbiy mahsulotlar kiritilishi kerakligini aytib o'tdi. Va din va millat haqida shinnan aytgan gapiga Conor jangchilik biznesini real hayot bilan adashtirmaydi deb javob berdi. Albatta do'stlar, nima deb o'ylaysizlar, bu vaziyatda kim haq? Ehtiyotkorlikni o'ylagan Conormi yoki Conorni rasizmda ayblagan, ammo yaqinda Islom dinini qabul qilgan xonandami? Hammalarning fikrlarini har doimgidek o'qiyman. Bundan tashqari Conor McGregor o'zini karyerasidagi eng tez nokautini ham Twitterga joyladi. Ya'ni 3.5 soniyada bo'lgan nokaut. UFC prezidenti Dana White UFC 249 turniri taqdiri haqida gapirib berdi. Bundan tashqari u bizni nega hech qachon Tony va Habib jangini ko'rmasligimiz mumkinligini aytdi. 9-may kuni biz nihoyat UFC turnirini o'tkazmoqchimiz. Men o'ylaymanki, bu narsa bizdan qo'limizdan keladi. Albatta, bizda hal qilish kerak bo'lgan narsalar bor. Bu turnirni o'tkazmoqchi bo'lganimiz uchun bizni har doim tanqid qilishyapti. La'nati, bu turnir bo'ladimi yo'qmi sizlarga nima farqi bor? Arenada ortiqcha odam bo'lmaydi. Hammasi UFC xodimlari va jangchilar va ularni kasallikka tekshiradilar. Bu turnir oddiy magazinga chiqishga qaraganda xavfsizroq bo'ladi. Men bu kasallik tufayli o'lgan odamlar oilasiga hamdardlik bildiraman va aynan shuning uchun bu safar biz xavfsizlikka katta e'tibor beramiz. Asosiy jangda biz hali ham Tony va Gage jangini o'tkazmoqchimiz. Lekin odamlar bu narsaga ham bizdan tanqid qilishyapti. Ular bu jangga o'rniga Tony va Habib jangini ko'rishmoqchi. Habib va Tony jangi 5-chi marotaba men bo'ldi. La'nati, 5-chi marotaba. Bu to o'ylab ko'ring. Men la'nat va shunaqa narsalarga ishonmayman, lekin men o'ylaymanki, biz bu jangni umuman ko'rmasak kerak. Men bir paytlar bu jangni umuman o'shtirmayman deb aytgandim. Hozirgi vaqtda haqida gapiradigan bo'lsa, jang bo'lmaydi. Ammo kelajakni bilmadim deb aytib o'tdi UFC prezidenti Dana White. Albatta, bu g'amgin xabar. Do'stlar, sizlar o'ylamanglar, Dana White bu jangni xolinyapti. U o'sha charchab ketdi, 5-chi marta bu jangni qilishga harakat qildi va hamma narsa o'xshamayotgandan keyin, shuncha odam harakat qilib o'xshamagandan keyin boshqa odamlar ham taslim bo'lib qo'ya qoladi. Albatta, bu narsaga o'zingiz fikrlarni bildiringlar. Tony va Habib jangi bo'ladimi? Va Dana White aytgan gapiga o'zingizlarning fikrlarni bildiringlar. Bugunga yetkazmoqchi bo'lgan dahshat xabarlarim shular edi do'st. Maqsadimiz aytayotganimdek 200 ming ta obunachi va 200 ming ta obunachigacha har kuni video. Shuning uchun albatta yangi bo'lsangiz obuna bo'ling. Bitta dahshat like bosib yuboring. Ertangi videoda uchrashguncha xayr do'stlar.